Rasul Kusherbayev prezidentlikka nomzodini qo'yadimi degan savol. Shu savolga o'zingizdan javob eshitmoqchiman. Menda bunaqa niyat yo'q va men buni adashmasam 5-6 marta ham aytayapman. Birinchidan, bunga xohish yo'q. Ikkinchidan, yosh yetmaydi. Va uchinchidan, bunga insonda uzoq yillik mehnat tajribasi, salohiyat, bilim bo'lishi kerak. Va men bugungi kunda yurtdoshlarimizda shunday bir agar ijobiy ma'noda fikrlar men haqimda paydo bo'lgan bo'lsa, men bu bo'lgan fikrlar bu o'zgarishlarda avvalo amaldagi davlat rahbarini olib borayotgan siyosati, deputatlarga qaratayotgan e'tibori va ochiqlik, oshkoralik bo'yicha yaratib bergan sharoitidan natijasi deb bilaman. Va bugungi kunda prezidentimizni bu yo'lda men to'liq qo'llab-quvvatlayman amaldagi davlat rahbarini. Shuning uchun yana bir marta ko'pchilikka eslatma sifatida aytmoqchi edimki, menda bunday xohish, bunday fikrlar yo'q. Men mana shu O'zbekistonning farovonligi rivoji yo'lida davlat rahbari tomonidan nimaki ijobiy islohotlar olib borilayotgan bo'lsa, mana shu islohotlarni faol ijrochisi, uni o'sha joylarga yetkazish va uni bir natijasini olib chiqish yo'lida o'zimni xizmatimni, mehnatimni sarflayman degan maqsad bilan yashayapman, shu yo'lda harakat qilyapman. Shuning uchun buni shu ma'noda qabul qilishlarini so'ragan bo'lardim.